Bo'lmasa men buni Assalomu alaykum, hurmatli Yangi Hayot aholisi. Mana bugun Saidov Hasanjonni xotirasiga bag'ishlab futbol musobaqasini boshlashga start beryapmiz. Yana qur'a tashlash jarayonlari boshlanyapti. Xo'p, demak, birinchi ziyolilar bir komandasidan Muhibullo tortadi. A guruhimizga tushdi. Xo'p, Yoshlik ko'chasidan Asrorbek. Xo'p, Ziyolilar 2 ko'chasidan. Ahmad. Bo'rikzor ko'chasidan Isroil akam. Do'stlik. Do'stlik ko'chasidan uzr. Park yo'liga tushib qolibmiz biz. B guruh. B guruh, rahmat. Xo'p, O'rikzor ko'chasidan. B guruh. Rahmat. Istiqbol ko'chasidan. Aka qo'y. Zo'r aka tortdi. Qo'y. A guruh. Alar ali bo'ldi. Do'stlik. O'rikzor. Do'stlik, yoshlik. O'lim guruhi bo'ldi. O'lim guruhi. Men nima